assalomu alaykum otabek umarovga bo'lgan murojaatimni e, uchinchi qismini boshlayman e, ikkinchi qismida e, davlat xavfsizlik xizmati xodimlarini namoyishlar uyushtirish haqidagi dalillar to'g'risida gapirayotgandim shu e, mahmud rajab xorazmdagi yurish voqeasida to'xtatgandim endi bular manga taklif bildirishganida o'sha taklifiga ya'ni mirziyoyev hukumatı demokratiyaga qarshiligi va demokratiya bu demokratiyaga qarshi bo'lgan tuzumni ag'darish kerakligiga mani ishontirishgan va o'shanga rozi bo'lganimni bildirish uchun facebookda bugun kayfiyatim yaxshi degan ma'noda post qoldirishim kerakligini aytishgan man o'yladim otamni kasalxonadan olib chiqdim va olib chiqqan kunim bu o'sha voqea esimdan chiqib ketgandi to'g'risi bugun kayfiyatim yaxshi otam kasalxonadan chiqdi hammasi ortda qoldi deb yozib qo'ydim va ularni gapi umuman bir nima deydi esimda ham yo'q edi va keyin o'sha kuni ko'chaga chiqqanimda ish bilan ko'chaga chiqqanimda mani megaplanetni oldida o'sha yunusobodda man yashaydigan joyga yaqin joyda mega planetni oldida o'sha odam kutib turganini ko'rdim va uni oldiga bordim u aytdi biz dedi javobingizni oldik dedi qanaqa javob dedim yozibsizku dedi man dedim bu ishni o'tkazaman dedim bu namoyish bo'lib o'tadi bu sizlar bilan kelishganligimni bildirmaydi bu mahmud rajabni himoyasi uchun mahmud rajab na nah qamal ketmasligi uchun qilinayotgan narsa dedi keyin aytdi aslida dedi siz bilan bizning maqsadimiz bitta narsa dedi to'g'ri dedi bizni ichimizda ham shunaqa guruhlar bor dedi aynan dedi mana shu hukumatga ishlaydigan uni yo'l yo'rig'i kirib xuddi mahmud <small> rajabi voqeasidagi odamlarni nohaqdan ayblab qamaydigan taqib ostiga oladigan odamlar bizda ham bor shunaqa hukumatga ishlaydigan lekin biz ulardan emasmiz bizni anaqamiz maqsadimiz bir bo'lgani uchun siz o'sha yerda bo'lsangiz biz sizga yordam beramiz siz bilan aloqaga chiqamiz Men o'sha kuni kechqurun o'sha kuni kechqurunman ertasi kuni kechqurun xorazmga yo'lga chiqdim uh, xorazmga bordim mahmud Rajab uyiga bordim mahmud rajyab uyda hamma uchrashib yig'ilishib o'tirgan ekan xullas uh, avvalgi videoda aytib o'tganimdek mahmud Rajabni xorazmdan ichki ishlar vazirligi oldigacha uh, norozilik aksiyasi sifatida peshkom yurib borib bobojonov vazir bo'lat va qabulini so'rab mana shu norozilik aksiyasini boshlashga ko'ndirdi. avvalo uni o'zi shu taklifga rozi bo'ldi o'zidan chiqdi desa ham bo'ladi bu fikri chunki oldindan biz shunga kelishib qo'ygandik va buni hech qanaqa ga aloqasi yo'q edi lekin ular avvalgi ko'rsatuvda aytganimdek shu namoyish qilmoqchi ekansizlar bundan xabarimiz bor biz buni qo'llaymiz deb o'zlari man bilan shunaqa aloqaga chiqishgan yigirma uchinchi sentyabr kuni yurish qilganimizda hamma kuzatib turdi asosan bizni oldimizga ichki ishlar xodimlari kelib qarshiliklarini bildirishdi endi bir nima deydi qarshilik bildirib bosim o'tkazib boshqa qilgani yo'q biz bilan munosabat o'rnatishga kelishishga gaplashishga harakat qilishdi nimagadir bu narsani mahmud rajab xohlamadi pichoq suyakka borib aytdi man bobojonov oldiga boraman shu yerda man bilan kelish u haq edi o'sha joyda chunki unga tinchlik berishmadi o'sha paytda ichki ishlar xodimlari bosib o'tkazib tergovdan qochdi deb soxta ayblovlar u'ydirib o'sha paytda shunaqa qilishayotgan edi o'shaning uchun ham bunga rozi bo'lmadi mahmud rajab ertasi kuni yigirma to'rtinchi sentyabr kuni biz urganch shahriga yetib bordik mahmud rajablar qayerda qolganini o'sha kechasi qayerda qolganini bilmayman mani ular bitta mehmonxonaga joylab ketishgan edi bu mehmonxona urganchliklar bilishadi tunnel o'zbekta tunnel bor urganchda o'sha tunnelni oldidagi bitta mehmonxona hozir nomi esimdan chiqibdi o'sha mehmonxonaga mani joylab ketishdi u yerda qoldim ertalab uyqudan uyg'onib men amaki deb telefon nomerini saxranit qilib qo'ygan odamimga yozdim chunki menda boshqa birontasining nomeri yo'q edi Xojakbar o'sha şey, men Xojakbar menga nisbatan shunaqa ishlar qilganim bildirganimdan keyin telegram akkauntini o'chirib tashab, men bilan aloqamni buzdi boshqalarna hamma narsani deganimdan keyin temur bo'lsa mana hojaakbar <xacepal> orqali topasiz degan va manga kelishuvni taklif qilgan odam faqat manga yashirin nomerdan chiqqanligi sababli u bilan bog'lana olmaganim sababli man amaki deb yozib qo'yganim buxorolik odamga yozdim buni to'xtatish kerak to'xtatinglar iltimos bu juda dahshatli narsa bo'lyapti chinozdan buxorodan samarqanddan qo'shilaman deyishyapti bu hatto andijon voqealaridan ham dahshatliroq narsa bo'lib ketyapti man qo'rqyapman deb yozdim shunaqa deb yozganimdan keyin manga muhammad solih yozdi bir kun oldin muhammad solih yozgandi bu ishni qilmanglar bunaqa norozilik aksiyasi o'tkazmanglar bu gapimni siz mahmud rajabga yetkazib qo'ying bunaqa yo'l bilan norozilik bildirmanglar borib ichki ishlarga tasim bo'lsin deb yozgandi nimagadir ertasi kuni ertalabdan man o'sha smsni jo'natganimdan keyin yarim soat o'tmasdan muhammad solih manga aloqaga chiqib biz chatnam singlim biz siz bilan faxrlanamiz deb yozdi man hayron qoldim demak biz to'g'ri yo'ldamiz tushundim keyin shundan keyin o'sha yashirin nomerdan manga yana telefon bo'ldi mani bolalarim qaysi bog'chadaligi u bog'chaga joylashimga o'zlari yordam berishgan mani yashash o'sha paytda yashash joyimga yunusoboddagi yaqin joydagi bog'chada bolalarim o'qishayotganda o'sha bog'chani manzilini aytishdi işte, va bolalarimni hayotini o'ylashim kerakligini va bu narsani to'xtatmasligim kerakligini aytishdi işte. agar to'xtatadigan bo'lsam o'sha bolalarimga nimadir qilish mumkinligini aytishdi işte, man o'shanig uchun jonli efirda bu ishni to'xtatmasligimni manga nisbatan bosim hatto o'sha jonli efirlarni ko'rsalaringiz manga nisbatan bosim bo'lyapti man shu harakatni ishtirokchisiman endi shu paytgacha yotib <laughs> kelyotani <laughs> ishtirokchisiman davom ettiraman deb aytdim man aynan shu mahmud rajab va uni yaqinlari tomonidan xorazm <laughs> viloyatiga xorazm viloyatidan toshkent shahriga adolat istab yo'lga chiqishgan yayov shu gruppaga mana bugun masaburovlar oilasi vakillari qo'shilgan bo'lsa men ham o'zimni qo'shildim deb e'lon qilaman Men mana shu harakat ishtirokchisiman hamda uni yorituvchisiman iltimos bizni kuzatishda davom eting Menga nisbatan tahdidlar va bosimlar borgan sari ortib boryapti o'shanda biz yo'lga chiqdik yo'llarni avvalgi biz uchun ichki ishlar xodimlari avtomobillar uchun yopib urganchdagi o'sha urganch xonqa yo'lini ochib bizga yordam berishdi boshlanishiga yani keyin biz o'zi urganch shahar hududidan chiqib ketayotganligimiz sababli ularga topshiriq bo'lgan bizni to'xtatish bu endi ichki ishlar vaziri tomonidan bo'lgan deb hisoblayman buni to'xtatish bo'yicha bu, topshiriq bo'lganligi sababli bizni xonqa tarafga o'tqazishmadi va o'sha yerda qo'lga olishdi o'sha paytda man qo'lga olinganimdan keyin bu vaziyatni kuzatib turgan muhammad solih u bilan bog'liqligini ko'rsatish maqsadida yana manga sms jo'natgan ya'ni bu holatni davlat xavfsizlik xizmati emas muhammad solih tashkillashtirdi degan narsani ko'rsatib berish uchun muhammad solih o'sha joyda manga o'sha kuni ikki marta sms jo'natgn Ə, man o'sha yerdan bildimki muhammad solih bilan davlat xavfsizlik xizmatini tili bir ular kelishib olishgan va bu narsani man o'zim o'zbekistondan chiqib ketganimdan keyin mani boshimga tushgan voqealar muhammad solih va uni jamoasini manga nisbatan qilayotgan harakatlaridan yuz foiz amin bo'ldim ularni tili bir bu o'sha komanda bilan birgalikda muhammad solih faoliyat olib boradi yana aytmoqchi bo'lganim mana shu xoja akbar temur va men bilan uchrashgan odamlarni tasvirlab beraman balki ularning ismi boshqa bo'lishi ham mumkin men adashgan bo'lishim mumkin xoja akbar bu odam o'zini Marco polo deb yozib qo'ygan edi telegramida va u agar izlab ko'rsanglar mana shu rasmini qo'yib o'taman videoda rasmini qo'yib o'taman o'sha marko poloni soqolsiz tasavvur qilinglar xuddi o'shanga o'xshaydi uni tashqi ko'rinishi temur endi uni hoja akbar temur aka deb chaqirganidan bilaman o'zini rustam deb chaqirdib tanishtirgan menga. Ha, u sportchilarga xos tuzilishdagi ko'zlari sal qisiqroq bo'lgan endi yani, juda kichkina emas keyin yuzida holi bor e, keyin adashmasam mana shu joy shundoq o'yiq chizig'i bor e, biroz lapanglab yuradi xullas ko'rsam albatta taniyman keyin man bilan uchrashgan rus ko'rinishidagi sal novcharoq odam biroz novcha uzunroq ko'rinishi juda yosh ko'rinadi lekin qirq besh yoshdan ellik yoshlar atrofidagi odam uni ham ko'rsam tavsvirlab beraman amaki amaki sariq oq sariqdan kelgan tojiklarga o'xshab ketadi biroz qorni ham bor u ham shu o'ttiz besh qirq besh orasidagi lekin qirqdan unaqa oshmagan deb o'ylayman sakson uchinchi yillar o'sha paytda ko'rinishi shunaqa edi sakson uchinchi yillar atrofidagi tug'ilgan sakson uchinchi yillar atrofida tug'ilgan odam muhammad solih bilan mana shu to'dani aloqasi borligiga yana bitta dalilim man o'n sutka bizga 10 sutka qamoq muddati tayinlashgan o'sha o'n sutka qamoq muddati paytida manga nisbatan qiynoqlar qo'llanilganligini oldin ham aytganman ozodlikka ham intervyu berganman o'sha qiynoqlar nima uchun bo'lgan buni o'sha namoyishlarni ya'ni o'sha boshlangan namoyishni muhammad solihni nomiga muhammad solihni bo'yniga qo'yasan u tashkillashtirdi deb aytasan man o'sha paytda o'ylaganman muhammad solihga tuhmat qilishmoqchi deb uni bo'yniga qo'ymayman deganman aslida bola kelishib olishgan bo'lgan va muhammad solihga atayin shu agar mabodo ichki ishlar bizni qamoqqa oladigan bo'lsa ushlaladigan bo'lsa qo'lga tushadigan bo'lsa o'sha muhammad solihni yozuvlari chiqishi uchun ham yana men qamalganimdan keyin yanada amin bo'lishlari uchun mani telefonim ichki ishlar xodimlarini qo'lidalik paytida yana yanayam amin bo'lsinlar <laughs> agar <laughs> o'chirib tashlagan bo'lsa smslarni deb yana bir <laughs> marta sms jo'nattirishgan va muhammad solih biz 11 da qo'liga olingan bo'lsak qo'lga olinganimizdan keyin to'rt daqiqa o'tgandan keyin mana telefonim ichki ishlar <laughs> xodimlarini qo'lida bo'lgan paytda sms messenger orqali sms jo'natgan uni mana skrinhotlardan ko'rishingiz mumkin keyin ichkarida manga nisbatan juda qattiq qiynoqlar bo'ldi ə, man bir begunoh insonni bo'yniga qo'yib qo'yishmoqchi buni davlat xavfsizlik xizmati xodimlari o'zlari tashkillashtirib deb o'ylaganim uchun bu tuhmat bo'ladi deb man buni qilmadim lekin mani oldimga dilshod o'rniga ge kelganman dilshod dilshodni tanidingizku deb o'zini alisher deb tanishtirib davlat xavfsizlik xizmati xodimi sifatida o'zini tanishtirib bitta odam keldi va agar man o'sha namoyishlarni do'stnazar xudoynazar muhammad solih umida niyazovalar shuhrat bobojonlar tashkillashtirganligini aytadigan bo'lsam bu man uchun ham hamma uchun yaxshi bo'lishini yuqoridan shu narsani manga yetkazib qo'yish uchun jo'natilganligini aytdi va man bu narsaga ishonmadim lekin keyinchalik bu narsani bildim o'sha paytda o'sha namoyish uchun chindan ham umida niyazova umida nurmetovani nomiga pul jo'natib o'sha namoyish bo'lgan kuni mahmud rajabga o'sha pulni olib kelib berishgan bo'lgan man xabarsiz bo'lganman rostdan ham umida niyozova mahmud muhammad solih uh, undan tashqari -e shuhrat bobojonlar bular aloqador bo'lgan bu man bu narsadan xabarim bo'lmagan bu, bu ma'lumotlarni man keyin keyin bildim bu narsalarni man e, muhammad solihni bo'yniga qo'ymaganimdan keyin aytmayman bu narsani deb man bir e, nohaqdan bitta odamga tuhmat qilmayman deganimdan keyin e, e, agar gapiradigan bo'lsam man bor haqiqatni gapiraman kimlar tashkillashtirgan bo'lsa shu narsani gapiraman mani oldimga kamera olib keldingmi man haqiqatni gapiraman kamera olib kelamiz deb aytishgandi kameraga qarab muhammad soliq qildi bu narsani deb aytasan deyishganda agar kamera olib keladigan bo'lsang man bor narsani gapirib tashlayman mana shu mana shu mana shu odamlar qildi man bu yerdan chiqishimga baribir ishonchim yo'q endi qo'linglardaman nima qilsang qil man gapirtirmoqchi bo'lsang haqiqatni gapiraman deb gapirganimdan keyin ular mana o'sha kuni qiynoqlardan man ham ochlik e'lon qilganman ularga norozilik <laughs> bildirib ham qiynoqlar <laughs> meni charchatgani uchun yiqilib hushimni yo'qotdim hushimni yo'qotganimdan keyin ular <laughs> meni ruhiy kasallik shifoxonasiga olib keldi o'sha yerga olib kelib qazaq toir menga nim qazaqov toir o'sha yerdagi vaqtinchalik saqlab turish ya'ni maluiy qolmoq muddatini o'tayotgan paytimda o'sha qamoqxonani boshlig'i bilan gaplashib agar muhammad solihni bo'yniga qo'yadigan bo'lsa bor haqiqatni gapiradigan bo'lsa hoziroq olib ketamiz bo'lmasa jinnixonaga qo'yamiz shuni ayt deb telefonda ular gaplashishdi man yana aytdim gapiradigan bo'lsam faqat haqiqatni gapiraman hech kimga tuhmat qilmayman deganimdan keyin ular mani jinnixonaga joylab ketishdi jinnixonaga joylanganimdan keyin ham uch kun davomida bular hech kimga mani ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashganini aytishmadi chunki ular aynan o'sha ko'rsatmani olish uchun mani hatto ruhiy kasalliklar shifoxonasida ro'yxatga olmasdan turishgan uch kun davomida u yer bilan mani qo'rqitmoqchi bo'lishdi va man ko'nmaganligim sababli aynan mani bo'ynimga qo'yish bu yog'ida shu narsani noto'g'ri yolg'on guvohlik berishimni ta'minlash qazaqov toirn zimmasiga yuklatilganligi sababli man bildimki bu ishda qazaqov toir davron nazarmuhammedovni ham aloqasi bordeb o'shanda bir ikki marta mani oldimga kelib bosim o'tkazib yurgan paytida qazaqov toir bir narsa aytdi manga man aytdim bu haqiqat dedim man yo'q bo'lib ketsam ham baribir chiqadi dedim san kimga ishonib turganingni biza juda yaxshi bilamiz san davlat nazar nazariga ishonib turibsanmi davlat nazaringni ham ko'rasan nima bo'lishini sandan battar holga tushiramiz uni dedi va oradan hech qancha vaqt o'tmasdan davlat nazari o'limiga hamma guvoh bo'ldi man o'zi umidimni uzgandim lekin mana shu mani taqdirimga befarq bo'lmagan insonlarni yordami bilan va avvalo allohni qo'llovi bilan u yerdan chiqdim ukrainaga chiqib ketishdan oldin man narsalarimni ishonib kimgadir <laughs> tashlab ketishim kerak edi chunki man qaytib kelishni reja qilganman o'sha paytda chiqib ketsam ham ma'lum muddat ruhiy kasalliklar shifoxonasida mani xotiramni o'ldirish uchun juda qattiq harakat qilishgan juda bir kuchli ukollar qilishgan hozirgi paytda ham xotiram ancha susaygan ko'p narsani nomini eslolmayman shu sababli har xil ukollar hatto o'zimni bir nazorat qilolmaydigan darajada yurganimdek qilib tushadigan darajada shunaqa holatga kelib ke, qolganim uchun chetda davolanib bir muddat qaytaman degan maqsadda chiqib ketganman butunlay chiqib ketishni reja qilmaganman va man shu davolanishni o'zimni ruhiy kasalmasligimni nima deydi shaxsiy ko'riklardan o'tish mustaqil tekshiruvlardan o'tish uchun manga birlashgan millatlar tashkiloti yordam beradi deb o'ylaganman va shu maqsadda ukrainaga chiqib ketganman lekin man shu shaxsiy nima deydi mustaqil tibbiy ko'rikdan o'tmasligim uchun muhammad solih va uni jamoasi juda kuchli harakat qilishdi va mana birlashgan millatlar tashkilotini himoyasidan chiqartirib tashlashdi va men mustaqil tibbiy ko'rikdan o'ta olmay qoldim hatto ular meni bu rossiyani josusi o'zbekiston tomonidan yollangan deb ukrainadan ham chiqartirib tashlashdi butunlay oonni himoyasidan chiqartirishdi bir aytib o'tganda ukrainada meni olib ketishdi karantin paytida deb gapirib o'tgandim karantin paytida mani ushlab ketib bular bo'g'ib ancha vaqt mani bo'g'ishdi hech narsa gapirmadi rus tilida gapiradigan odamlar edi bular man o'yladim esbuni odamlari deb o'zimcha taxmin qildim ular rus tilida gaplashishdi mani hatto derazasi ham yo'q bo'lgan qorong'u joyga olib kelib qo'yib g'ira shira yorug'lik yorug' yar qilib qo'yishdi işte. o'sha yerda kirib navbatma navbat bo'g'ib qiynoqqa solishdi işte, va o'z man so'radim man i nimaga bunaqa qilyapsizlar desam ular manga gapirishmadi o'zaro stolda gapirishdi keyin manga telefon berdi gaplashdi telefonda gaplashdim o'zbek tilida man bilan bitta odam gaplashdi ko'ryapsanmi dedi san mustaqil tibbiy tekshiruvlardan o'taman mustaqil tibbiy tekshiruvlardan o'taman deb e'lon qilding mana san o'zing ko'rib turibsan bizni qo'limiz qayergacha yetishini kuchimiz nimagaga qodirligimizni mana ko'rib turibsan agar tilingni tiyib yurmasang biz bolalaringni yo'q birinchi o'rinda bolalaringdan ayrilasang ikkinchi o'rinda sani o'ldirmaymiz birur to'shakka mixlanib yotadigan ahvolga olib kelib qo'yamiz o'shaning uchun tilingni tiyib yur deb aytishdi va shu bilan qo hozircha mana shu mani aytmoqchi bo'lganim ko'rsatuvlar orqali ommaga e'lon qila oladigan darajadagi ma'lumotim shu va qolgan ma'lumotlarni tergov paytida aytaman va yana bir narsani aytib o'tmoqchiman sizlarga o'sha şey, uh, uh, mani o'zbekiston mehmonxonasiga olib borishganida kartinaga qarab u yerda mani yozib olishyapti degan gumonga bordim deb aytuvdim um, mani aynan hoji akbar mana shu yozib olish uh, yashirin yo'llari ya'ni josulikni yashirin uh, texnikalarini ehtiyot bo'l oldingda kartina tursa bu mana bunaqa bo'ladi bu bunaqa bo'ladi stol ustida kashelok turgan bo'lsa u odamga ishonmasan oldinga kashelok qo'yib qo'ysa deb manga ularni oldida ochiq ochiq gaplashma ko'p narsani mana shu yozib olayotgan bo'ladi deb hamma texnikadan o'qitdi manga o'rgatdi texnikalardan yashirinishni ulardan himoyalanishni ularni oldindan sezishni manga o'rgatdi va shu sababli ham keyin u manga tilxat yozdirib oldi mana shu texnikalarni ochiqlamaslikni bularni davlat siri deb bilishimni va bularni ochiqlasam javobgar har qanday javobgarlikka tortilishga roziman deb tilxat yozdirib oldi mana endi otabek umarovga yuzlanaman hurmatli otabek umarov sizdan iltimos mani, siz mani borishim bilan yopiq tarzda qamoqqa olgan holda tergov qilishingizni xohlayman bu mani xavfsizligim sizga toki shu kerakli bo'lgan ma'lumotlarni dalillarni faktlarni mana shu videodan tashqaridagi qo'shimcha ma'lumotlarni bera olishim uchun mani xavfsizligim ta'minlanishi uchun ham mani qamoqqa olib tergov qilishingizni so'rayman ular bundan keyin mani yo'q qilishlari o'ldirishlaridan qo'rqaman va man o'zbekistonga ya qaytyapman qaytayotganim bu hamma uh, narsaga tayyor holda qaytyapman mana shu guruh uh, fosh bo'lishini xohlayman va uh, mani uh, farzandlarimni ham uh, hayotini xavfsizligini ta'minlab berishingizlarni so'rayman iltimos qilaman rahmat salomat bo'linglar